G'oliblik qonuniyatlari. 13-chi qonun. Tanqiddan cho'chimang. Andreas mashhur notiqning so'zini eshitgani keldi. U nutqdan shu darajada ta'sirlandiki, shaxsiy hayotida nimalarnidir uzil-kesil o'zgartirishga qaror qildi. Biroq nutq tamom bo'lgach, Andreas g'alati manzaraga duch keldi. Tinglovchilar ma'ruzani har xil baholamoqda edilar. Ba'zilari esa hatto notiqni tanqid qilishgacha borib yetdilar. Boshqalar nutq yomon ham emas, yaxshi ham emas, chidasa bo'ladi degan fikr bildirdilar. Yana boshqa guruhdagilar esa Andreas kabi ta'surotda edilar. Ular hayajonlari nutqdan kelib chiqqan g'oyalarni o'z hayotlariga tezroq tatbiq etishga oshqardilar. Andreas bir xil fikrini nega hamma har xil talqin qilayotganini sababini notiqdan so'rashga jazm etdi. Har bir notiq, dedi u, uch xil guruhdagi kishilar bilan to'qnashishi muqarrar. Auditoriyaga tashrif buyurganlardan ko'pchiligi nutqqa bee'tibor bo'lib, tanqid qilishga kirishadilar. Ayrimlari betaraf qoladilar. Ba'zilar esa notiqni qo'llab-quvvatlashadi. Men ham barcha tinglovchilar nutqimni yaxshi qabul qilishlarini xohlayman. Ammo bunga erishish uncha oson emas. Ko'pchilik kishilar har qanday masalaga tanqidiy qarashni hayotiy burchi darajasida anglaydi. Bundan tashqari, yangi fikrlarni qabul qilish uchun aniqlik, ochiq mulohaza va jasorat kerak. Baxtga qarshi bunday xislat hammaga ham berilavermaydi. Men har uchchala guruh bilan ham kelishishim zarur deb hisoblayman. Bu borada men asosiy e'tiborimni so'zimni diqqat bilan tinglayotganlarga qaratishga harakat qilaman. 3-ta guruh. Har bir g'olib kishi tanqidiy fikrlarga to'g'ri yondashishni bilishi kerak. U atrofdagi kishilar har doim ham 3 guruhga bo'linishlarini unutmasligi kerak. Birinchi guruh doimo unga tanqidiy munosabatda bo'ladi. Ikkinchi guruh masalaga qanday yondashishni bilmay, fikr bildirishdan ko'ra jim turishni afzal ko'radi. Ular go'yo betaraf ko'rinsalarda, aslida jur'atsiz kishilardir. Ulardan foyda ham, ziyon ham yo'q. Uchinchi guruh esa uning g'oyasi yoki loyihasini to'g'ri qabul qiladi, qo'llab-quvvatlaydi. Bu uch guruh siz qaysi sohada faoliyat ko'rsatishingizdan qat'iy nazar, hoziru nozirdir. Ular bilan doim to'qnashib yashaysiz. Sizning mahsulotingiz, bahoingiz, taklif va shartlaringiz, qaysi kompaniyaga mansubligingiz bu uch guruh qarashlarini o'zgartira olmaydi. 3 bosqich. Har qanday g'oya yoki loyiha o'z mazmuni va sifati qay darajada bo'lishidan qat'iy nazar 3 bosqichni bosib o'tishi muqarrar. 1 bosqich. Kinoya va masxara qilish. Sizning jiddiy gaplaringiz ustidan kulib, masxara qilish darajasigacha yetishadi. Iloji bo'lsa, g'oyangizni butunlay yo'qqa chiqarishga harakat qilishadi. 2 bosqich tanqid. Endi kinoya va masxaralashlar barham topib, ilk muvaffaqiyat paydo bo'ladi. Kulgi o'rniga tanqid qilish boshlanadi. Bu bosqichni endi sal bo'lsa-da o'sish deb qabul etish mumkin. Axir yo'q narsani tanqid qilishmaydi. G'oya yoki loyihangiz tanqidga uchradimi? Demak, fikr mulohaza bildirish uchun nimadir bor. 3 bosqich e'tirof etish yoki tan olish. Modomiki siz o'z g'oya va loyihangizga qat'iy ishonar ekansiz, endi tanqidning ham uni o'chadi. O'rnini e'tirof tan olish egallaydi. Garchi tanqidchilar ularga qo'shilmasa-da, baribir ozchilik sifatida jim bo'lishadi. Demoqchimizki, har qaysi bosqichni yuqorida ta'kidlaganimiz 3 guruh kishilariga qiyoslash mumkin. Demak, hamma ham kinoya yoki tanqid bilan shug'ullanavermaydi. To'g'ri, ba'zan ular safida sizni qo'llashga ishongan kishilaringiz ham bo'lishi mumkin. Lekin buning o'rniga ishingizni beg'araz baholashda 3 bosqichdagi qoidalar so'zsiz qo'llanadi. Tanqidga qanday munosabatda bo'lish kerak? Yuqoridagi 3 guruh va 3 bosqichni istisno rad etib bo'lmaydi. Masala shundaki, ularga qanday munosabat bildirishimizga bog'liq. Ko'p hollarda 2 narsani kuzatish mumkin. Biz shunday kishilarga duch kelamizki, ular aslo har qanday tanqidga yon bosmaydilar. Bu qilmishlari bilan ular o'z ishlariga tanqidiy nuqtai nazardan baho berish imkoniyatidan mahrum bo'ladilar. Nimanidir bilish, o'rganishdan ortda qoladilar. Shundaylar ham borki, har qanday tanqidni o'zlariga olishlari oqibatida faoliyatlardagi to'g'ri yo'nalishga shubha gumon bilan qaraydilar. Ko'p hollarda hamma ishlarini o'zgartirib tashlaydilar. Natijada o'z g'oyalariga nisbatan bo'lmag'ur xayollarga g'arq bo'lib, o'z-o'zidan ishonchlari barbod bo'ladi. Bunday vaziyatlarda o'rtacha yo'lni tanlash maqbul usuldir. Bir tomondan olganda haqqoniy tanqiddan ko'z yumib bo'lmaydi. Biz o'z xatolarimizni mardona tan olishni bilishimiz ham san'at. Boshqa tomondan esa har doim ham xatolar bo'lib turishi muqarrar. Shuning uchun ham
Tanqiddan qochib qutulib bo'lmaydi. Binobarin, tanqiddan shaxsiy kamolotimiz, o'qib o'rganishimiz, o'sishimiz uchun foydalanishni ham bilishimiz lozim. Bu bilan biz tanqid qancha noxush bo'lsa, o'z qarashlaringizdan mutlaqo voz keching deyishdan yiroqmiz. Har qanday vaziyatda ham o'z fikringizni saqlab qoling. Bu ikki yo'lning kesishgan, to'xtab qolgan chegarasi yo'q. Shuning uchun ham tanqid qanchalar asosli ekanligini chuqur tahlil qilib, kerakli qismini qabul eting. O'zingizga to'g'ri kelmagan mulohazalarni qabul etishga hech kim sizni majbur qila olmaydi. Ha, siz hazm eta olmaydigan tanqiddan butunlay voz keching. Siz qovoqbosh tanqidchilarga o'zingizning qat'iy g'oyangiz bilan muvaffaqiyatni ta'minlab zarba bera olasiz. G'oliblar allaqachon har qanday tanqidiy qarashlarga yarasha o'z munosabatlarini bildirishni yaxshi biladilar. Ular bunday tanqidchilar bilan to'qnashgan kezlari bildirilgan qarashlar ularning shaxsiy ma'lumotlardan kelib chiqayotganligini ham nazardan qochirmaydilar. Ular ma'lum foizdagi shaxslar doim tahqirlash, kinoya qilish va tanqidga o'ch ekanliklarini ham yodda tutadilar. Nachora, bu dunyoda hammaga manzur bo'lish juda qiyin. Tanqidni qanday qabul qilishni faqat o'zimiz hal etamiz. Shuni bilingki, odamlar tabiati fe'l atvorini o'zgartirish bizning ixtiyorimizda emas. Bu ko'p jihatdan yaxshi. Boisi har bir odam o'z irodasi va fikrini erkin ifoda etish huquqiga ega. Ammo biz ishimizga atrofdagilarning turlicha munosabatlari va mulohazalari qay darajada ta'sir etishini o'z idrokimiz bilan hal eta olamiz. Bizning ishimizni yoqtirmaydigan shaxslar har doim topiladi. Buning cho'chiydigan joyi yo'q. Faqat o'zimiz ham o'shalar kabi o'ylamasak bas. Injil sharifda shunday jumla bor. Biror uydan chiqayotganingizda poyabzalingizni yaxshilab artib keyin kiying. Ya'ni bu xonadonga tegishli bo'lgan narsa, buyumlar, gap-so'zlarni tashqariga olib chiqmang. Shu yerda qolsin. Ma'nosida tanbih berilmoqda. Aksincha harakat esa xiyonatga teng amal bo'lib qolishi mumkin. Aslida bu mashhur iboraning xalq tilidagi mantiqiy tuzilmasi quyidagicha. Biror xonadonga kirishdan avval oyoq kiyimingning ostini yaxshilab artib, so'ng qadam tashla. Ya'ni o'zgalar uyiga kirganingda ko'zingni, tilingni, dilingni, ko'nglingni pok tut. Nojo'ya o'y harakatlardan o'zingni tiyib ol. Bu iboraning zohiriy ma'nosidir. Biz esa bu yerda mutlaqo boshqa narsani nazarda tutmoqdamiz. Ya'ni bu xonadonda sizning to'g'ringizda maqtashyaptimi yoki tanqid qilishyaptimi juda berilib ketmang. O'zingizni dadil qo'lga olib, tarozini to'g'ri ushlang. Ehtimollik qonuniyatlariga ko'ra sizni yuksak ko'tarinkilik bilan qo'llab-quvvatlovchi kishilar doimo topiladi. Faqat e'tiborli bo'ling. Va aksincha, sizning g'oyangizni qabul qilmaydigan shaxslar paydo bo'lsa, hayron qolib o'tirmang. Ular o'z qarashlaridan kelib chiqib, sizga o'tkir zabonlik, bilimdonlilik qilishi mumkin. Bunday jag'i tinmaydigan mahmadonalardan ham ranjimang. Ular hech narsani o'zgartirishga qodir emas. Karvon o'tayotganda ilk akillaydiganlar o'shalar. Siz so'ramasangiz ham javrashdan to'xtashmaydi. Ular go'yo poyabzalingizga qum shag'al kirib olganday g'ashingizga tegishi mumkin. Bunaqa xalaqit beruvchilar ko'p va siz ularga parvo qilmang. Bundan qutulishning yo'li oyoq kiyimingizni yechib, ichini qoqib tashlangda yo'lingizda davom eting. Aksincha, dastlab yurayotganingizda qum shag'al uncha sezilmasligi mumkin, biroq olisroq yo'l bosganingizda noqulaylik tug'dirayotganligini yaqqol sezilib qoladi. G'oliblar tanqidni o'sha qum shag'alga o'xshatadilar. Poyabzalni tozalab qayta kiyib olishadi va salom. Uchala guruh bilan murosa qiling. Biz yuqorida ta'kidlaganimizdek, nega uch guruhga mansub kishilar mavjud? Nega ba'zilar hammani kamsitishga, tanqid qilishga o'ch bo'ladi? Bu jumboqni yechishda quyidagi masalnoma voqea turtki bersa kerak. Aytishlaricha chayon daryoga duch kelib qolibdi. Narigi qirg'oqqa o'tishining ilojini topa olmay, qurbaqadan iltimos qilibdi. Men hali aqlimni yeganim yo'q. Javob beribdi qurbaqa. Daryo o'rtasiga yetmasdanoq sen zahar to'ri nayzangni menga sanchasan va halok bo'laman debdi. Kallang qayoqda seni deb tanbeh beribdi chayon. Axir seni chaqqudek bo'lsam o'zim ham g'arq bo'lib halokatga yo'liqaman-ku. Uning bu so'zi qurbaqaga rostday tuyulibdi va uni ustiga chiqarib narigi qirg'oqqa qarab suzib ketibdi. Ular daryo o'rtasiga yetib kelishganda chayon baribir qurbaqaga nish sanchib zahar solibdi. Nega bunday qilding? Endi ikkalamiz ham halok bo'lamiz-ku, debdi holsizlanib qurbaqa.
Nima mening chayon ekanligimni unutdingmi? Degan ekan suvga cho'kayotib. Bunday fe'l-atvor egalarini istasangiz ham, istamasangiz ham ko'pgina joylarda, jamoatchilik orasida, yig'ilish va boshqa tadbirlarda uchratib turasiz. Ular o'zlarini shu yerda ekanliklarini hammaga bildirish uchun eng qabih harakatlardan ham to'xtamaydilar. O'zlari hech narsa yaratmaydilar. Yaratganlarni tan olmaganlar yetmagandek, ularga jiddiy xalaqit beradilar. Bunday maydakash, past odamlarga yaxshilik qilib ham omonlik topmaysan. Ular oldingi ta'zim bilan barmog'ingni yalagudek turadilar. Yo'qligingda g'ibatingni kuchaytirib, barcha bor yo'q kirdikorlaringni oshkor etadilar. Hamisha nolib yashaydilar. O'zgalardan o'zlashtirib olgan bir ikki o'tkir iborani yodlab olib, o'zlarining chakana emasliklarini anglatish uchun og'izlaridan tupuk sachratib vaysaydilar. Ro'yan deyishani tushunmaydilar. Aslida hayotda o'z orzu maqsadlariga yeta olmagan, bir ishni qoyillatmagan, savodsiz, omadsiz kishilar ko'proq tanqidchilikka da'vogarlik qilishadi. Ular hech narsani hal eta olmaganlari yetmagandek, oldingi intilayotganlar orasini yorib, turtib olg'a tashlanadilar u, ammo hammaga xalaqit berayotganlarini aslo tan olmaydilar. Ular o'z manfaati nuqtai nazaridan or-nomusni qo'ya turing, sotqinlik, xiyonat evaziga hatto o'likdan ham bir nima undirishga shay turgan qashqirning o'zginasidirlar. Unutmang, yolg'onchi doim aldaydi. O'g'ri hamisha o'zgalarnikini o'maradi. Xudbinlar hamma narsani rad etadi. Masxaraboz doim o'zgalar ustidan kulishga, tahqirlashga ishqiboz bo'ladi. Ularga aslo yaqinlashmang. Ular bilan hech qachon pachakilashmang. Bizni muhofaza etadigan birgina usul bor. Tanqiddan qutulish uchun ularga qarshi hech narsa qilmang. Mutlaqo e'tibor bermang. Biz ularning dono fikr mulohazalarini hisobga olish uchun hech qanday shartnoma yoki majburiyatga imzo chekmaganmiz. Ular e'tibor berishga arzimaydi. Barcha oqil insonlar ham asossiz tanqid qiluvchilarga e'tibor qaratishmagan. Asosli tanqidni hal etish o'zingizga bog'liq. Har qanday tanqid avvalo g'oliblarni uncha-munchaga terlata olmaydi. U tanqid va turli e'tirozlardan o'zini ranjitib yurmaydi. Eng asosiy narsa bizning munosabatimizdir. Tanqid va e'tiroz har bir kishiga nisbatan bildirilishi mumkin, lekin uni har kim har xil qabul qiladi. Ayni vaqtda ularning o'z ishlariga, ishchilariga, odamlarga, hamkorlariga munosabati ham nazarda tutiladi. Asosiysi esa o'z-o'ziga munosabati qanday ekanligini ham hisobga olish zarur. Asossiz tanqidlar bizning biror tukimizga ham ta'sir eta olmaydi. Biz o'zimizni o'zimiz bilib bilmay ranjitib qo'yishimiz mumkin, aslo boshqalar emas. Sizning so'zlayotganingiz yoki ishlayotganingizning unga qizig'i yo'q. Siz nimani so'zlayapsiz, nima bilan mashg'ul bo'layapsiz, ana shu narsa ahamiyatga ega. Hamma ham nimanidir bajarish maqsadida o'zicha harakat qiladi. Ammo bajarish uchun ko'rilayotgan tayyorgarlik, harakat bu hali hech narsani hal etmaydi. O'z ishingizga yetarli ahamiyat bermasangiz, turli ogohlantiruvchi signallar harakatga kelishi tabiiy. Har qanday mag'lubiyat sizni tiz cho'ktirishi mumkin. Faqat g'oliblarning o'ziga xos fazilatlaridan biri o'zlarining ulug'vor ishlariga yuksak ko'tarinki ruh bilan qarashlaridir. O'zlarining izlanishlari, ko'p o'qishlari, mehnatsevarliklari bilan maqsad sari yaqinlashib, unga taalluqli muammolarni tashvishsiz hal eta oladilar. O'zgalarning qalang'i qasang'i munosabatlaridan ko'ra maqsadimiz yuz chandon bizga qadrliroqdir. Oqni oqqa, qorani qoraga ajrata olasizmi? Insonga tanlash huquqi berilgan. Hayotda muvaffaqiyatli va saodatli yashash odamlar guruhini ajrata bilish bilan bog'liq. Bu guruhlar ichidan sizning g'oya va loyihangizni qo'llab-quvvatlovchilarni tanlab oling. Boshqacha ifodalasak, tarafdor. Hammaslaklar bilan bo'ling. Yorqin xotiralaringiz hisobini ko'paytiring. Muvaffaqiyatlaringiz oshishini yozib boring. Vaqtlar o'tib sizga bu xotiralar yana asqotib qolishi mumkin. Bilasizmi? Ko'pchilik o'tmishdagi yutuqlardan ko'ra mag'lubiyatlarini tez-tez eslab turishadi. Omadsizlar ko'p hollarda boshlariga tushgan falokatlar, ziyon zahmatlar, yo'qotishlar to'g'risida alam bilan so'zlaydilar. G'oliblar esa so'nggi oy yillar o'zlari uchun barakali bo'lganligini mamnun bo'lib so'zlashadi. Ko'ryapsizmi? Mag'lublar faqat mag'lubiyatni his qiladi. G'oliblar esa doimo muvaffaqiyat haqida bosh qotirishadi.
Kimdir özünü, kimdir başkalarını ayıplaydı. Kimdir ayak kıyımını geçedi de kum şakaldan tozalab yolu da devam etedi. Ulardan kim hak? Kim özünü yaxşı his etayotgan bo'lsa, o'sha g'olibdir. Biz bu guruh vakillarini qancha ko'p kuzatib borsak, shunchalik hayratomuz javobga ega bo'lamiz. Rosa soddalashtirib aytsak, biz odam tanish san'atini chuqurroq o'zlashtirishimiz kerak. Amaliy mashg'ulotlar. Bugundan boshlab tanqidga to'g'ri munosabatda bo'lishga intilaman. Buning uchun quyidagilarga rioya qilaman. Birinchisi, bugundan barcha erishgan yutuqlarimni yozma ravishda qayd etib boraman. Bunda nega aynan u yoki bu yutug'imni tilga olganimga alohida e'tibor beraman. Ikkinchisi, har qanday tanqidni kiyimimga qo'ngan gardday qoqib tashlayman. Negaki men endi qarashlarimga qarshi bo'lgan guruh kishilari mavjudligini juda yaxshi bilaman. Ularning fikr mulohaza, kinoyalarini hech qachon qabul qilmayman. Uchinchisi, men atrofimdagi kishilarni o'zgartira olmasligimni juda yaxshi tushunaman. Shuning uchun ham nazoratimdagi narsalarimning ahamiyatiga e'tibor bergan holda ish maromi va sifatini oshirishga harakat qilaman. 4-chisi, men ko'p tajribalarga ega bo'lgan, boshidan issiq sovuqni o'tkazgan kishilar bilan tez-tez uchrashib, ulardan hayotiy saboq olishga vaqt ajrataman. Bordi-yu mening qarashlarimga zid mulohaza yuritsalar, ularni tark etaman. Hech kim ekinzorni alafga bostirib yubormaydi.